namatak foydasi zarari uni qanday to'g'ri damlash kerakligi haqida namatak aturgullar oilasiga kiruvchi dorivor o'simlikdir namatak ovqat hazm qilish organlariga ham foydalidir Sidik haydash xususiyatiga ega buyrak faoliyatini juda yaxshilaydi namatak damlamasi shamollash kasalliklariga to'sqinlik qilib zararli bakteriyalarni o'ldiradi meva tarkibida ko'p miqdorda askarbin kislotasi inson immun sistemasiga ijobiy ta'sir etadi yana foydali jihatlardan biri tarkibidagi tansiq vitaminlardan p va k inson suyaklarini o'sib mustahkamlashini ta'minlaydi namatak qon bosimini tushirishda ham ishlatiladi namatak damlamasi organizmdagi maydaroq toshlarni qumga aylantirib tushiradi asal qo'shib damlangan namatak o'tkir virusli infeksiya bilan kasallangan bemor ahvolini ancha yaxshilaydi namatak mevasini 3 donasida organizm uchun kerakli C vitamini 1 kunlik miqdori aniqlangan namatak damlamasi homilador ayollarga ham mumkin vitaminlarga to'la meva damlamasidan har kim xohishga qarab ichib turishi kerak masalan sog'lom kishi kuniga 1 stakan ovqatdan yarim soat oldin biron kasallikka davo uchun esa kuniga yarim litrdan ichish kerak lekin shakarni ozroq solishingiz kerak namatak zararlari inson tanasida kislotnoz oshgan kishilarga namatak ichish zararlidir yana oshqozon ichak yazva gastrit bilan og'rigan bemorlarga namatak mumkin emas namatak ichgach har gal og'izni suv bilan chayib tashlash kerak chunki tishlarga namatak damlamasi yomon ta'sir etadi yana trombalarga moyil kishilar ehtiyot bo'lib ichishi kerak yurak bilan bog'liq kasallangan kishilarga ham mumkin emas namatakni 300 yuz grammini uch litr suvda 1 soat davomida qaynatib qaynatma quloqqa tomizilsa quloq og'rig'i va shang'illashini bartaraf etadi immunitetning ko'tarilishiga yaxshi yordam beradi 1 litr suvga 100 gramm yoki 4 osh qoshiq namatakni sovuq suvda yuvib solinadi namatak foydali birikmalarini sekin suvga o'tkazadi shuning uchun past olovda uzoq 3-4 soat qaynatish kerak namatak qaynatmasiga tabga ko'ra asal yoki shakar solinadi bunda qon bosimi tushib ketmaslikni oldini oladi e'tiboringiz uchun katta rahmat salomat bo'ling kanalimga obuna bo'lishni va albatta like bosib do'stlaringiz bilan baham ko'rishni unutmang